Şeytan nayran kılsa sınmagallarga, zaboni zikirden tinmagallarga, kibir tulporiga minmagallarga cuma muborak. Faqat halol luqma yeguvchilarga, nafsin Alloh uchun yenguvchilarga, Rasulim Muhammad alayhissalom deguvchilarga cuma muborak. Yetimu bevaning holin so'rganlar, dunyo yaylovidan savob o'rganlar, meni Alloh uchun yaxshi ko'rganlar, cuma muborak. Birodar dindoshim yo'qlaguvchilar, savobni xirmondek to'plaguvchilar, ey bir kun kavsarni xoplaguvchilar, cuma muborak. Sayyidul ayyom, hajjul musokin, cuma muborak bo'lsin.